Assalomu alaykum barchaga. Ko'rib turganlaringizdek, man o'zim uyimda навес im tagiga somon bosyapman. Qiziq narsa. Mana ruletka olyapman. Mana ruletkani mana devordan hisoblasak, o'zim nima qilyapman. Somonni uzunligini qaranglar mana. Bu necha? 1,65 ga kelyapti-da mana. 1,65. Challenge o'tkazib turadi, вызов turadi qayerdadir. O'shanga nima qilib, bag'am chiqarib ko'rgan shekilli. Серьезно mana. Mana butun-da bu. Ya'ni 1,70 chiqsa kerak, mana o'rtada qarang turibdi. Kattaligini qaranglar, gigant bu, gigant. Вообще katta ekan. Mana ishonmasalaring. Ishonmasalaring. Mana yon tomon, mana. Bitta baylamda bu. 1,65. 65 mana shu yoqdan turib mana. Mana shu kecha mana. Toza 1,64 ekan. Mana. Toza 1,64. Qo'l qolaverish kerak. Ha, bu yana bor. To'lib ketdi hovlimiz, ko'chani nima qilganmiz endi. Mana umumiysi, mana yerdagisi oladigan bo'lsa, yana narigi boshi mana. 1,10 ga beryapti. Mana shuni ham ko'ramiz, mana narigi boshiga tenglarni mana. Bunisi ham shu 1,5 shunaqa ekan. Ha, yana bor mana. To'la. Kelaverasizlar. Kimga kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Yo'lda qilib beriladi. Оптом chi. Arzonchi, оптом chi.